Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar uchun yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan o'yin, ya'ni programmani tayyorlab qo'ydik. Ko'pchilikda talabiga binoan, ya'ni registratsiyasi oson, beradigan puli kam bo'lsa ham, registratsiyasi oson bo'lgan o'yinni ko'rsating deyishdi va men shunga o'xshash bir o'yin topdim. Ya'ni buning nomi Greanza. Ko'ryapsizlar-a? Greanza. Kirganimizda mana registratsiyasini ham ko'rsatib o'taman. Kirganimizda xuddi shu tariqa ochiladi sizlarda ham. Hech qanaqa o'zgarish yo'q bo'ladi. Xuddi shu tariqa. Bu yerda birinchi bo'lib mana ko'ryapsizlar, to'rburchak ichiga galochka qo'yamiz. Ya согласен deyapti. Ya'ni o'yinda pravilasiga, ya'ni pravilasiga roziman degani. Voyti pomoshu Google deyapti. Ya'ni Google account yordamida kiriladi, tushunarli, boshqa iloji yo'q. Faqat Google account yordamida kirish mumkin. Voyti pomoshu Google ni bossanglar, sizlar Google account telefoninglarda bor, xuddi shuni avtomatik o'zi tanlaydi, tushunarli. Mana shu joydan, masalan, menda 2 ta hozir, bittasini tanlayman. Sizlarda bitta bo'lsa, o'zi avtomatik shuni ulaydi. Hop, bosamiz. Hop, endi ozgina kutamiz. Sizlarda internet yaxshi bo'lsa, balkim bundan tezroq kirar. Hop, ozgina kutamiz. Mana xuddi shu tariqa ochiladi sizlarda ham. Mana o'yin boshlandi. Men ozgina o'ynaganman, mana 66 bo'lib turibdi, ko'ryapsizlar-a. O'yinda endi sizlarga qoidasini tanishtiraman. Qaranglar. Bu yerda faqat bitta narsa bajarib pul ishlashingiz mumkin. Ya'ni faqat reklama ko'rish orqali. Reklama ko'ramiz. Ular masalan bitta reklama ko'rganingizga oxirgacha ko'riladi bu yerda reklama. Bitta reklama ko'rganingizga masalan reklamaning egasi 10 sent foyda ko'radigan bo'lsa, sizlarga shundan qanchadir kopeykasini ulashadi, tushunarli, bo'lib beradi degan hisobda. Xo'p, mana delete dengi degan joyini bosamiz. Tushunarli? Delete dengi degan joyini bossak, bizga reklama ko'rsatadi. Xo'p, ovozini pasaytirib qo'yaman. Reklamaning ovozi baland chiqib ketishi mumkin. Mana reklama boshlandi. Xo'p, reklamani kutishimiz shart. Mana burchakdagi X tugmasi to'lishi kerak-da. Hozir bossam, mana reklama tugadi. Xo'p, bizga xo'p, bermadi-ku. Xo'p, delete dengini bosaylik, chiqani yana bir marta. Reklamani tugashini kutish kerak shekilli. Ozgina kutamiz. Mana X endi yondi. Menimcha endi bersa kerak. Mana 96 bo'ldi, ko'rdinglar-a? Shu tariqa reklamani mana X yonishini kutar ekamiz, bossanglar, keyin sizlarga beradi. Ya'ni 66 edi, mana 30 ta berdi, 96 bo'ldi. Shu tariqa mana reklama ko'riladi. Bir xil reklamalar vaqti uzoqroq bo'ladi, tushunarli. Faqat 30 tadan berib boradi. Xo'p, endi Vplataga kiramiz, qaranglar, yechish joyida endi. Pravilasini ham o'qib chiqinglar, mana pravilaga kirib, o'yinni pravilasini ham o'qib chiqinglar. Undan oldin ham reklama qo'yadi, mana 5 sekund kutamiz. Xo'p, pravilasini ham ko'rsatib o'taman. Mana X chiqdi, bosamiz. Mana pravilas. Shuni bir chekkadan o'qib chiqasizlar. Undan keyin Vplata degan joyiga kiramiz. Vplataga kirsanglar ko'rinyapti. Payer yoki Kiwi kashalokdan yechish mumkin. Faqat 2 xil usulda pulni yechishimiz mumkin ekan. 1G deyapti teng 1 dollarga, ya'ni 70 rublga, rublda. Bu 1G o'yinda summasi, tushunarli. O'yindagi summasilarda 1G teng bo'lsa, o'sha 1 dollar qiymatga teng bo'lar ekan. Tushunarli? Yechish uchun вы должны достичь порога оплаты, чтобы иметь право на получение платежа deyapti. Ya'ni 1G yiqqandagina yechishimiz mumkin. Ya'ni minimum summasi 1 dollar degani. 1G chunki bizda 1 dollarga teng edi, tushunarli? 1 dollar, ya'ni 1G yiqqaningizda faqat yechishingiz mumkin Payer yoki Kiwi'dan. Shu joyini bosadigan bo'lsak, mana oq joyini Payer yoki Kiwi kashalok nomerini kirgizasizlar. Menda o'zi Kiwi kashalok yo'q. Payer nomerini masalan qanday ko'rinishda bo'ladi? Payer bizda masalan qandaydir shu ko'rinishda bo'ladi sizlarda ham, to'g'rimi? Shu ko'rinishda bo'ladi. Endi men ixtiyoriy nomer yozdim. P deb boshlanadi Payerda. Shu nomerni kirgizasizlar, OK deb bosib yechishingiz mumkin. Xo'p, endi buni ko'rdik. Mana reklama bitta ko'ramiz yana. Xo'p, bu nima? Men robot emasman degan ma'noda, tushunarli. Shuni ko'rsatayotgan tarafiga o'tkazib yuboramiz. Sizlarda sal boshqacharoq chiqishi mumkin. Endi reklamani tomosha qilamiz. Hozir bizda 96 edi. Hozir 30 ta beradi. Demak, bizda 126 bo'lishi kerak. Reklamani ozgina kutamiz endi. Mana 126 bo'ldi. Ko'ryapsizlar-a? Bu dush tariqa delete dengini bossanglar, sizlarga reklama beradi. Reklamaning uzoqligi 20 sekunddan 30 sekundgacha bo'ladi. Bir xillar undan ham tez tugaydi. Shu reklamani ko'rganingizga sizlarga beradi. Mana 0 butun, ya'ni 0 virgul bo'lib turibdi-ku. Shu virgulni oldidagi 0 sizlarda 1 bo'lganda,
bu platoga kirib bemalol kivi yoki payer kashalokka yechishingiz mumkin. Kimda-kim agar kimdadir kivi bo'ladigan bo'lsa, kiviga yechganingiz ma'qul, chunki payerga qaraganda kivida udostasi yaxshiroq, ya'ni prямой uskartga tashisangiz bo'ladi kivida. A payerda Telegram botlar orqali tashisangiz bo'ladi, tushunarli. Azatni bosamiz. Mana 126. Endi delete tengini bosib yana 30 tashlab ko'ramiz. Mana 27 sekund kutamiz endi. 30 sekund uzoq yoq bu yog'i. 30 sekund reklamani ko'ramiz va bizga yana 30 ta beradi. Shu tariqa kimdadir bo'sh vaqti bo'lsa, bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Payerda registratsiyasi, identifikatsiyadan o'tkazish hammasini ko'rsatganman. Payer kashalok o'zingizlarga ochiladigan. Mana shu yerda masalan bo'sh vaqtingizlar bora, ishdan keldingizlar, o'qishdan keldingizlar, ozgina yig'ib bemalol pulda yechsangizlar bo'ladi. Yechgan pulinglar payerga 2 kundan 3 kun uzog'i bilan tushadi. Mana 126 edi bizda, 156 bo'ldi. Ko'rdinglarmi? Xo'p, shu tariqa pul yig'iladi bu o'yinda. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q, bemalol foydalanishingiz mumkin. Faqat bitta tugmani bosasizlar, ikkinchisiga X. Yana bitta tugmani bosasizlar, ikkinchisiga X. Shu tariqa hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Mana talablarga binoan registratsiyasi ham juda oson, o'ynash uslubi ham juda oson. Hech qanaqa pravilasi yo'q. Faqat reklama ko'ramiz, bizga pul beradi. Mana 30 sekund. Uzoq bilan 30 sekund reklama bo'ladi. O'tkazib yuboramiz va bizga yana shu o'zini qanchadir summasini beradi. 20 sekund vaqt qoldi. Bizga shu reklama ko'rganimizga ular bizdan ancha ko'proq pul ishlaydi. Bizga qanchadir tiyinini beradi. Tushunarli? Xo'p, endi 7 sekund qoldi mana. Hozir 156 edi. Endi 30 ta beradigan bo'lsa 186 bo'lish kerak bizga. Mana chiqamiz. Mana 186. Joyida to'laydi. Hech qanaqa zagruzka, ozgina kuttirish, to'lamay qolish degan narsa yo'q, ko'ryapsizlar. Ularni qoidasiga bo'ysunib, reklamani ko'radigan bo'lsanglar, o'tkazib yubormasdan vaqtidan oldin, ya'ni sizlarga pulni to'lab beradi mana 30 tani. 156 edi, mana 186 bo'ldi. Pravilasini albatta o'qib chiqinglar. Bu platoga kirsanglar ham menda nega pul yechmayapti degan savollar bo'lmasin, chunki sizlar minimum summasini yig'ishingiz kerak, ya'ni 1ga 1 dollar degan. Mana hammasini yozib qo'ygan. Mana если кнопка не активна, deyapti, pastda вывод средств degan joy. Это означает, что вы не достигли порога оплаты, deyapti. Ya'ni minimum summasini yig'masanglar, mana u pul yechish degan tugma, ya'ni mana ko'rib turibsizlar, shu joyi yonmaydi, deyapti. Ya'ni 1ga, ya'ni 1 dollarni yig'ishingiz kerak, keyin bemalol pul yechishingiz mumkin. Tushunarli? Mana delete qilib yana bitta reklama ko'raylik. 10 sekund mana. Qisqacha reklamalari ham bor. Masalan, Davr Mobile. Buni ham ko'rsatib o'tdim, adashmasam. Davr Mobile ilovasini yuklab olish, qanaqa bunda aksiya olish, buni ham ko'rsatgandim. Mana 116. Shu tariqa mana yig'inglar, bemalol bir qilinglardagi. Menimcha ja unaqa ko'p vaqt ketmasa kerak. Kimdadir agar bo'sh vaqti bo'lsa, foydalanib ko'ringlar. 1g'ni, ya'ni 1 dollarni qancha vaqtda yiqqaninglarni ham kommentariyada qoldiringlar. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib, kanalimizga yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yamiz. Obunachilaringizga esa kattakon rahmat.